Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va yangi kirib kelgan kuzatuvchilar. Ushbu video darslik rus tilida so'z boylikni oshirish uchun tayyorlandi. Video darsimiz sizga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Bizning video darslar sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, kanal ravnaqi uchun like bosib va izohda o'z fikringizni qoldirishingizni so'raymiz. Bu bizga yanada qiziqarli video darslar ishlab chiqarishga ko'mak beradi. Улица, ko'cha, prospekt, xiyobon, площадь, maydon, набережная, anhor bo'yi, переулок, tor ko'cha, skver, бульвар, xiyobon, центр города, shahar markazi, пригород, shahar atrofi, rayon, tuman, mikrorayon, kichik tuman, kvartal, daha, dom, uy, trotuar, trotuar yoki yo'lka, doroga, yo'l, shosse, katta yo'l, перекресток, choraha, поворот, burilish, угол, burchak, svet, nur, указатель, ko'rsatkich, kiosk, matbuot do'koni, peshexod, piyoda, ostanovka, bekat, passajir, yo'lovchi, водитель, haydovchi, еду на автобусе, avtobusda boryapman, еду на tramvayi, tramvayda boryapman, еду на троллейбусе, trolleybusda boryapman, еду на metro, metroda boryapman, idu peshkom, piyoda boryapman, очень, juda, g'oyat, весьма, nihoyatda, много, ko'p, mало, oz, kam, немного, biroz, слегка, jindak, biroz, чуть-чуть, sal-pal, ozroq, почти, deyarli, достаточно, yetarli, недостаточно, yetarli emas, год, yil, человек, kishi, odam, время, vaqt, дело, ish, жизнь, hayot, день, kun, ruka, qo'l, раз, marta, работа, ish, слово, so'z, жена, xotin, mush, suprug, erkak turmush o'rtoq, supruga, ayol turmush o'rtoq, свекровь, erining onasi, tyo'sha, ayolining onasi, qaynona, свекор, erining otasi, тесть, ayolining otasi, qaynota, zять, pochcha, kuyov, machixa, o'gay ona, otchim, o'gay ota, родственник, qarindosh, племянник, o'g'iljiyan, племянница, qizjiyan, новый, yangi, хороший, yaxshi, последний, oxirgi, российский, Rossiyaniki yoki rossiyalik, высокий, yuqori, baland.
русский, rus, общий, umumiy, главный, bosh, asosiy, государственный, davlatga oid, маленький, kichik. Shu kabi qisqa videoroliklarimiz sizga qiziq bo'lsa, izohda o'z fikringizni qoldiring. Абсолютно, mutlaqo, аккуратно, batartib, aktivno, faol tarzda, bedno, nochor, oddiygina, безвозвратно, qaytmaydigan, беззаботно, tashvishsiz, безмерно, behad, g'oyatda, безнадежно, umidsiz, безоговорочно, so'zsiz, безошибочно, xatosiz yoki bexato. Место, o'rin, joy. Лицо, yuz, shaxs. Друг, do'st. Глаза, ko'zlar. Вопрос, savol. Дом, uy. Сторона, tomon yoki yon. Страна, mamlakat. Мир, dunyo, jahon, tinchlik. Случай, holat. Маленький, kichik. Любой, istalgan, har qanday. Полный, to'liq. Молодой, yosh. Советский, sovet davriga oid. Разный, turli xil. Настоящий, haqiqiy yoki hozirgi. Всякий, har qanday. Военный, harbiy. Иной, boshqacha. Безразлично, befarq. Безумно, aqlsizlarcha. Важно, muhim. Вблизи, yaqinida. Gladko, silliq, ko'chma ma'nosi, qiynalmasdan. Глубоко, chuqur. Давно, uzoq vaqt oldin. Давным-давно, ancha uzoq vaqt oldin. Едва, arang, zo'rg'a. Естественно, tabiiy ravishda yoki albatta. Близнецы, двойняшки, egizaklar. Гость, mehmon. Сосед, erkak qo'shni. Соседка, ayol qo'shni. Невестка, kelin. Жених, kuyov. Мужчина, erkak kishi. Женщина, ayol kishi. Младенец, малыш. Chaqaloq, go'dak. Человечество, insoniyat.
narod, xalq, детство, bolalik, молодость, юность, yoshlik.